Aynı dakikalarda Toshkentda Temiryo'lchilar saroyida Piyazov nomidagi 3ta yo'nalishni o'z ichiga oluvchi opera maktabining ochilish marosimi bo'lib o'tmoqda. Qalampirus jamoasi ham ushbu marosimga taklif etilgan. Biz olgan bilimlarimizni yoshlarga berish maqsadida o'zim ham shu yerda dars berish va o'zimga yaqin bo'lgan insonlarni chaqirib, mana shu yerda kichkina bo'lsa ham bir maktab ochish g'oyasi 2 yil oldin paydo bo'lgan va o'shandan beri harakat qilib, mana bugun ochilish nasib qilgan ekan. Juda kerak bunaqa akademiyalar, bunaqa maktablar. Yoshlarimiz chanqoq, u chanqoqlikni to'ldirish kerak vaqtida. Ana shunda ularni vaqti unumli o'tadi. Ana shunda yangi yulduzlar kashf etiladi. Jenisbek kabi o'zini maktabiga, yo'liga ega bo'lgan, mutaxassislar dars bermasa kim dars beradi axir? Qarang, akademik yo'nalish, estrada yo'nalishi, notqlik yo'nalishi har biri juda ham talabgir. Har bir yo'nalish obdan o'ylangan. Hamisha kerak. Hamma sahnani zabt etish uchun kerak yo'nalishlar. Maktab asoschisi Jenisbek Piyazovning so'zlariga ko'ra, ushbu ta'lim dargohida 3ta yo'nalish bo'yicha ta'lim beriladi. Mutaxassislar albatta birinchi navbatda klassik yo'nalish bo'yicha, opera yo'nalish bo'yicha raspevkalar, darslar o'tiladi. Bunda biz ko'pchilikni olmaymiz, faqat 10 ta odamni olamiz. Bor yo'q. İkinci etapında bu estrada xonandalari, estradaga qiziqadigan, yoki bo'lmasa maqomchi bo'ladimi, barchasiga ovoz kerak. Shuning uchun ularga ikkinchi o'sha направление qilingan, ular ham kelib raspevkalar, mashqlar qiladi ustozlar bilan, chunki ular ko'pincha charchab qolyapti-da ikki tashuvlardan keyin. Jonli ayta olmayapti. O'shlarni ham tayyorlaymiz. Uchinchi bosqich bu o'sha diktorlarimiz, vidushiylarimiz bo'yicha aytganimda ularga ham ovoz kerak, har kuni gapiradi, chiroyli barxitning ovozi chiqishi kerak. Shuning uchun ularni raspevkalar qilamiz, tayyorlaymiz. Qana qilsa ovoz charchamaydi. Barchasida mana o'zim bir haftadan beri rosa baqirib, mana shu rahbar sifatida o'zimni sinayapman. Iloji boricha mana shu rezonatorda gapirishga, ovozim charchamaslikka harakat qilyapman. Faruk Karimovichdan nerv chiqilganini ko'rmagan ekanman. Endi so'kinyapti. Onlayn. Shunaqa barxitni so'kinyapti. Bir g'azal aytayotgandek. Eshitgan sari eshitgisi keladi. Asoschining so'zlariga ko'ra, akademiya iqtidorli talabalarining bir nechtasini Italiyaga o'qish va malaka oshirishga jo'natadi. Yiliga bitta yo ikkita o'quvchini biz grant asosida Italiyaga malakasini oshirishga yuboramiz. Maktab direktori ham begona emas. Jenisbek Piyazovning rafiqasi ushbu akademiyani boshqaradi. Ayolingiz bu maktabning direktori bo'ldilar. Endi pul kimda turadi? Bugatir kim? Pul shu paytgacha ayolimda turgan, direktorda turgan. Men umuman pul ishlamaganman qo'limga. Plastik kartochkaman o'zimda emas. Qayerdan boshladim? Boshidan. Shuning uchun asosiy direktor Xurliman Tulyomuratova shu yerni olib boradilar. Va men shu yerni badiiy rahbari. Mana shu dars o'tish jarayonlari, chet eldan ustozlarni olib kelish va shu yerdagi nima deydi, bolalar o'qishini nazorat qilish meni bo'ynimda. Shuningdek 40 kishidan iborat Bravo orkestri ham akademiya bilan hamkorlik qilgan. Darslar soat 9 dan 3 ga qadar davom etadi. Ma'lumki, kichik bir loyihani amalga oshirish uchun ham katta moliyaviy xarajatlar talab etiladi. Qalampirus ushbu akademiyaning ochilishiga qancha mablag' sarflangani bilan qiziqdi. Albatta, ish jarayonida juda ham ko'p mablag' ketdi, buni sanamadik. Kamida shu 200 milliondan ziyod ketdi buni ochishimizga, remont ishlari va barcha xarajatlar mehmonlarimiz kelgan Italiyadan.
Jenis bek hamma bilan til topib keta oladi, hamma bilan muloqotda bo'ladi. Kompozitor bo'ladim, xonanda bo'ladim, bastakor bo'ladim. Qarangki, va shularning hammasi mana shu maktabning ochilishiga olib keldi. Maktabda allaqachon qabul boshlangan va hozircha 20 nafar talabgorning arizalari qabul qilingan. Tez kunlarda ularning 10 nafari maktab o'quvchisiga aylanadi.